Assalomu alaykum. Ham fidoi ham jonkuyar. Yelkani yelkaga berib tinim bilmay mehnat qiladigan Jizzax, Yangiobod va Sovot yoshlari. Qolaversa butun O'zbekistonimizning navqiron yoshlarini 30-iyun yoshlar kuni bilan chin qalbdan tabriklayman. Sizlar uchun mashhurlardan tabriklar degan dasturni estradamizning yorqin yulduzlari bilan birgalikda tayyorladik. Hozir navbatni ularga beramiz. Marhamat. Estradamizda o'z o'rniga ega bo'lgan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mavluda Asalxo'jayevadan ilk tabrikni sizlarga havola etaman. 30-iyun yoshlar kuni bilan barcha yoshlarimizni chin qalbimdan tabriklayman. Yoshlarimiz bizning kelajagimiz. Sizlarga omad tilayman. Har doim sog'salomat bo'ling. Bu mening onam ko'rsatuvining boshlovchisi aktrisa Nargiza Abdullayevadan yoshlarga tabrik. Marhamat. O'zbek estradasining yorqin vakillaridan biri bo'lgan Yodgor Mirzajonovga navbatni beramiz. Marhamat Yodgor aka. Rahmat Diyorbek, avvalambor assalomu alaykum. Barcha O'zbekiston yoshlarini yoshlar kuni bilan chin qalbdan tabriklayman. Ilohim har doim yurtimiz tinch, osmonimiz sog' bo'lsin. Bizni O'zbekistonimizni kechir kelajagi yoshlar kuni. Yoshlarimiz hamisha sog' bo'lsin. Ularga ijodiy barakot bo'lsin. İşlerine alınmalı, okuşlarına başlayıp alınmalı. Allah'ta bizi yaşlar, bir deyem ilimle çarkak ve kırışkak. Onlar gel hem işe, ülken zaferler yorgusun. Belki Özbekistan'ımızı doğumluyor, dünyaya taralışıge sabahçı şu yaşlarımız. Yani yaşlarımız hem işe, hemen olsun. Onlar gel hem işe, hormatla. O'zining yoqimli ovozi va ko'plab muxlislar qalbidan joy egallagan xonanda Guli Asalxo'jayevaga navbatni beramiz. Assalomu alaykum aziz yoshlar. Bugun mana 30-iyun yoshlar kuni bilan barcha yoshlarimizni tabriklayman. Ilohim sog' bo'linglar, yoshlarimizning kelajagi bo'lsinlar. Shunaqangi chiroyli imkoniyatlardan, shart-sharoitlardan foydalaninglar. Sog' bo'linglar. O'zining betakror rollari va yoqimli chehrasi bilan barchani yuziga tabassum ulashuvchi aktrisamiz Zuhra Saliyevaga navbatni beramiz. Marhamat Zuhra opa. Rahmat diyorum. Assalomu alaykum. Yoshlar kuni munosabati bilan barcha yurtimizdagi aziz yoshlarimizni chin dildan muborakbod etaman. Barcha viloyatdagi yoshlarni ham tabriklayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hamisha hamma va o'ylagan niyatingizga, maqsadingizga erishib yuringlar. Buning uchun esa faqat o'zingizga ishonch bo'lsin. Biz esa sizlarga ishonamiz. Sog' bo'linglar. Biz siz bilan. Xalqimiz xizmatida kamarbasta bo'lib kelayotgan Zirabcha ko'rsatuvining birinchi mavsum ishtirokchisi Nargizaga navbatni beramiz. Assalomu alaykum. Mustaqil O'zbekistonning baxtli yoshlari. Sizlarni 30-iyun yoshlar kuni munosabati bilan barchangizni tabriklayman. Sizlar ertamiz egalarisiz. Sizlarda kuch-quvvat bisyor. O'ylaymanki, kelgusida mana shu kuch-quvvatingiz orqali jahon arenalarida yurtimiz bayrog'ini yuksaklarga ko'tarasiz. Hech qachon, hech qachon o'qishdan, izlanishdan charchamang. Yoshlarning hayotiga oid jarayonlarni ulashishda kamarbasta bo'layotgan yoshlar kanali hamda mening yurtim kanali ijodkorlarini ham yoshlar kuni bilan chin qalbimdan bayram muborak bo'lsin. Biz sizlar bilan O'zbekiston yoshlari. Dasturimiz yakunlanib borar ekan, sizlarga uzoq umr tilab xayrlashib qolamiz. Xayr, salomat bo'ling.
barcha yoshlarni yana bir bor 30-iyun yoshlar kuni bilan tabriklaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.